Ayolning jamiyatda mavqei ko'p. Ayol ona, ayol shifokor, ayol ustoz. Taassufki, yana bir atama borki, bu nom bilan atalgan ayol yuqoridagi mavqelarning barchasidan begona bo'ladi. Ayol mahkuma. Bu isnod chizig'ini bosib o'tish ayolning faqat o'zigagina bog'liqmi? To'g'ri, inson xato qilishga, adashishga moyil. Ammo o'sha xatolar yo'lini tutmaslik uchun ham insonga aql, idrok, sabr degan fazilatlar berilgan-ku. Malika, bugun siz o'tmishingiz, qismatingiz, taqdiringiz qanday bo'lishini qat'iy nazar dugona bo'lishga suhbatlashishga keldim-da. Suhbat boshida bir narsaga kelishib olamiz. O'sha siz orqali o'sha qaysidir hayotni ayrim yo'llarida adashib yurgan yoshlarga sizning tilingizdan aytish maqsadida rozi bo'lasizmi shu suhbatga yuzingiz, shaxsingiz ochiq ko'rsatishga? Rozi bo'laman. Demak, qarshimasiz? Keling, boshda yoshlikka qaytaylik. Qayerlarda katta bo'lgansiz? Qanaqa muhitda? Oilangiz, ota-onangiz, jigarlaringiz haqida gapirib bering. Samarqand shahrida Registon degan joy bor. Shu yerda katta bo'lganman. Oilada 5 nafar farzandmiz. Men katta qizman, akam bor. Dadam Buxoroda NSKda Hyundai zavodida rahbarlik lavozimida ishlagan. Onam gilam fabrikasida buxgalter bo'lib ishlaganlar. Men ham o'qib, ham oilamga og'irligim tushmasligi uchun ishlab o'zim uchun pul topishni xohlardim. Keyin men Line Motors avtosalonida ishladim, operator bo'ldim, boshiga ishladim. Bir yilmi ishladim. Keyin o'zim alohida avtosalon ochishni nima qildim, maqsad qildim. Shu o'qishimni davom ettirayotgan vaqtimga 2017-yilda o'zim Range Rover aksiyasini İtalya bilan shartnoma tuzib, O'zbekistonga kirdik. Keyin Samarqandda joylashgan avtosalonimiz, Range Rover avtosalonida rahbari o'zim edim. Bir necha odamlarni ish bilan ta'minladim. Keyin o'zim mustaqil bo'lib, o'zim o'bormoqchi edim. Baribir ota-ona "Sen nima qilyapsan?" deb so'raydi. Otamga aytdim, "Dadajon, mana shunaqa biznes loyiha, men shartnoma tuzdim. Menga 5 milliard pul bersangiz agar ishlarimni yo'lga qo'yib olib boraman" deb nima qildim. Otam har holda qarshilik ko'rsatmadilar, yordam berdilar, to'liq ishondi. Keyin ishimni davom ettirdim, ishlarim yaxshi ketdi. 20-yilga kelib pandemiya bo'ldi, hamma joy yopildi. Endi xalqdan kimnichi 100 xalq pul topshirgan hammasini maqsadi avtomashina olib minish. 20-yilgacha men muntazam hammani avtomashinasini yetkazib berdim vaqtiga. Endi hamma davlatlar nima eksportlar to'xtagani uchun уже nimalar ariza yozdi, telefon qildi. Mashinamizni yetkazib ber. Ularga aytdimki, u mashinani bera olmayman. Xohlasalaring O'zbekistonning mashinasini yetkazib beraman dedim. Ular rozi bo'lishi shartga, o'zaro kelishgan holda O'zbekistonning mashinalarini sotdim mijozlarga. Lekin O'zbekistonni shot faktura degan narsa bilan yangi mashinada men Range Rover'ni pechatini urib, nomer olib berganman. Bu narsani jinoyatligini men bilmaganman. O'sha ishxonamni balansidan olib berdim. Ham ikkilamchi bozordan ham olib berdim, zavoddan cho'zilayotgan edi. O'sha ikkilamchi bozorga aralashganimga dadam aytdi. "Mana shu ishing noto'g'ri emasmi?" "Yo'q, dadajon, hech narsa qilmaydi. Klientlar bu narsaga o'zlari rozi bo'lyapti." deb o'sha vikupchilar bilan ishladim. Nima qilsam ham xalqni mashinani yetkazib beray. Uni oxiri nima bo'ladi? Men oxiri qarz bilan chiqamanmi? Meni u narsa yo yoshlik qildim yoki tajribasizligim faqat shu yetkazib berish bo'ldi. Keyin mashinalarni berib keldim. 21-yilga kelib o'sha karantin ancha yumshadi. Revizorlar tekshirib bordi ishxonaga. 700 yoki 800 ta taxminan avtomashinani noqonuniy sotilganligi aniqlandi. Xalqdan butun O'zbekiston bo'yicha mijozlar kelib to'lov qilib mashina olib ketishgan edi. Mashinalarni qaytarib olishdi hammasini. Terishdi xalqdan.
Endi ular ham mashinani qaytarib berish uchun emas, haydash uchun nima qilgan, to'lov qilgan. Keyin arizalar tushdi, yo mashinam qaytarib berilsin yoki pulimni bersin deb. Jami 180 milliard zarar hisoblandi. Avval o'sha 21-yil 7-iyul kuni menga nisbatan qamoqqa olish tarziga ehtiyot chora to'landi. Ertaga to'yim bo'lish kerak-da, restoranga ham aytilgan. Masalan, tergovchi ham bir og'iz aytmadi. Seni qamaymiz yo boshqa jinoyat ishini revizya oboryapti. Men ham bilmadim, mashinalar qaytarilsa kerak endi. Mashin bergan kuman deb yo yengil olganman, e'tiborsizlik qildim. Tergovchi chaqirdi, ertaga to'y olyapti, qamayapti. Endi o'sha vaqt juda ham odam boshqacha bo'lar ekan. Tasavvur qilib nima aytib bera olmayman hozir narsani. Keyin o'sha dadam aytuvdi, shu ishni qilma, mana shu noto'g'ri bo'ladi deb. Yo'q, qay dadamni gapiga kirmadim yoki nima qilmadim. To'g'ri bo'ladi deb o'ylagan edim, o'zimni fikrimni ma'qulmadim. Keyin tergov ishlari boshlandi. Endi har bir ota farzandini orqasidan yuragi yonib chopadi. Mijozlar bilan savol-javob qildi. Arizani o bolani chiqaray yoki hisob-kitob qildi qo'lidan kelguncha 180 milliarddan 15 milliardga tushirdi jami. Lekin afsuski 15 milliarddan jinoyat bo'yicha mayda summa emasdi yoki qamamaslikni iloji yo'qda bu summaga o'sha. Keyin qo'lidan kelguncha chopdi, ukam chopdi, akam, amakim chopdi. Meni vijdonimni qiynaydigan narsa otam shu ishni qilmadi dedi, lekin men qildim. Ular menga sherik bo'lib qamalishdi. Meni xatoyim uchun ukam dadam o'tirganiga qiz bola uchun oilada pul topish qanchalik muhim. Ayniqsa tavakkal qilib 18 yoshida shu darajada moliyaviy ehtiyojga ruju qo'yish bu nafsmi yoki ishbilarmonlikmi? Bu vaqtda axir beg'ubor yoshlikning ayni bilim oladigan, qolaversa o'ynab kuladigan pallasi emasmidi? Nimaga sizga shu fikr keldi? O'qib, o'qishni bitirib, yoki o'zingizni sohangizda ishlasangiz bo'lar edi. Qanaqamdir pul topish his tuyg'usi ustun keldimi sizda yoki tadbirkorlikka qiziqishingiz bormidi? Endi nima bo'lganini o'zim ham bilmayman. O'qirdim ham men assistent vrach bo'lib ishlaganman. 3 kunda shunaqa vaqtlar to'g'ri kelasizki, 3 kunda bir uxlasdim-da. Miyam juda ham charchab qolasdi. Lekin o'sha ishxonamni rivojlantirish shu yo'lga qo'yay deb kunutun ishladim. Ishxonam nima bo'ldi? Ishchilarim ko'p edi, 48 ta fuqaroni ish bilan ta'minladim. Endi nima bilmadim yoki men sarparastlik bo'lganmi, o'zim tushunmayman. Nima uchun haqiqatan ham yoshman, lekin sudyalar shu haqiqatan ham ishxonani o'zimni g'oyam bilan ochdim, o'zim boshqardim-u. Lekin men o'sha vaqtda 18 yoshda ishxona nomimga o'chirilgani uchun bu ularning sud tergov fikri buni bunaqa ishni olib borishga layoqati yo'q. Nima, o'nga yetmaydi. Chunki haqiqatan mashin sohasida erkaklar, qiz bolalar endi bilmagandir, erkaklar qiladigan ish bo'lgan. Haqiqatan ham o'zim shu ishga ishlaganim uchun o'zim qila olaman degan o'zimga ishonch paydo bo'lgan. Lekin gruppa degan narsa bor, gruppada tashkilotchi bo'ladi-da, eng og'ir jazo tashkilotchiga beriladi. Lekin haqiqatan tashkilotchi menman, sud organlariga ham tushuntirdim. Dokumentlarim, hamma narsa rahbarligim, imzolar meniki. Lekin men 18 yoshga bo'lganimda ochilganligi uchun o'sha vaqtda umuman o'nga yetishmaydi bu qizni deb. Otangiz. Otamni nima qildi-da? Tashkilotchi sifatida. Keyin endi men ishondimki, otam baribir chiqadi, ukam chiqadi, bular chiqadi. Men rahbarman, men qolaman dedimki, biz sudning oxiriga borib, dadamni tashkilotchi qilib hukm o'qiyapti. Shunday yonimizga turibdi dadam-u. Ikkalari ham birdan menga qaradi, ukam bilan-da. Gapirishmagan bo'lsa ham, yo'q, sizlar chiqib ketasizlar, zixmaman o'zgina ichidan. Birdan menga qarashdi. Boshqacha bo'lib ketdim-da, men
keyin borayotganimizga men senga aytdim, hech narsa bo'lmaydi deb aytding, lekin o'sha vaqtdan hech kim ishonmaydi san nima qilsang ham bir gap bo'lsa ham deb. Otam to'g'ri yo'l ko'rsatdi, lekin manmanlik qildimmi? Meni kasrimga ular ham nima bo'ldi-da? Qamalishdi-da. Shu onda otaning nigohini ko'z oldingizga keltiring. Ota. Bu har kechda ostonada uning oyoq kiyimini ko'rib, uyga sog'-omon qaytganligini ko'rish oila uchun bag'ri butunlik, farzand uchun esa ko'ngil xotirjamligidir. Bu oilada xotirjamlik, halovat endi qachon va qay tarzda qaytadi? Jami hozir jinoyat ishi bo'yicha 12 kishi jazo o'tayapti. Oddiy ishchi. Misol uchun u qizam ayolam bolamni boqaydi, kelib 2 millionga ishlaganda, lekin ular ham mana shu gruppavoy ish bo'lgani uchun jazoga tortildi. Men qilgan xato uchun ular ham ishtirok etgani uchun jazo nima qilyapti? Har birtasi meni bu narsa qiynaydi-da. Otam yoki boshqalarni nima men hammasiga men sababchilik tuyuladi. Lekin ana bu hisoblangan zarar bo'yicha nima bo'yicha pulni to'layman. Men pulni ham berdim deylik. Pulni beraman, lekin qiz bola bilan qamalib chiqqan degan nomni men bir umr ko'tarib yursam kerak. To'y masalasi nima bo'ldi? To'y masalasiga endi men ham yaxshi ko'rganman. Nima qilib? Dadam juda ham qarshi bo'lgan, boshidan qarshi bo'lganlar. Bermayman. Ancha orada janjallar bo'lib o'tdi. Nima, hay o'tib ketadi. Sabr qilamiz. Nima yoqmagan otangizga u oilani yoki u yigitni? Aytmasdilar dadam nimagaligini, faqatgina endi o'zlari ham qamaldilar-u. Endi universitetda bunday repara-repara o'tirasdik, nima qilib? O'sha vaqtda aytdilar, men o'zim ham tushuna olmasdim. Nimaga qarshi bo'lganlarini. Lekin men unashtirildim, nima bo'ldim? Endi ammalarim nima qildi? O'rtaga kirdi. Unashtiruvim bo'libdi, dadam aytdilar. Qaytib kelsang kirgizmayman. Kelasan xuddi mehmondek o'tirib ketasan, o'liging ham, tiriging ham ularniki. Qaytib ertaga men yo'q deyapman, yaxshi emas deyapman, lekin sen qarshi chiqyapsan. Ertaga nima oila o'xshamasdan qaytib kelsang agar sen uchun davrozam yo'q, o'lingingam ham ularniki deb nima qildilar u. Shundan keyin men bilan dadam 2 oy umuman gaplashmadilar. To'g'ri, yaxshi ko'rgan insonimga unashtirildi. 7 yilmi yaxshi ko'rishdik. Ikkalamiz ham o'ylasdik, mana sinovlarni yengib o'tdik. Endi hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylagan edik. Lekin baribir otam norozi bo'lgani uchunmi? Ertaga to'yim bo'lishi kerak, hamma tayyorgarlik nima avjda, meni qamab qo'yishibdi. Taqdir bu qizni ham juda erta sinovlarga tashladi. Otaning nasihatiga quloq tutmagan farzandning o'ylamay bosgan qadami nafaqat o'zini, balki otani, ukani ham jaholat tomiga tortib ketdi. Endi ming afsuslar, ko'z yoshlar bilan bu ishlarni ortga qaytarib bo'larmidi? Lekin bundan oldin ham tergovchi meni bir 6 soatga qamab qo'ygan edi. 3 kun oldin. 3 kun oldin qamab qo'yildi. Butunlay qamalishimdan oldin dadam borib meni chiqardilar. Keyin yig'ladim. O'sha vaqt gaplashdilar dadam men bilan. 2 oy gaplashmagandilar. Nima kelmaysiz deb qo'rqgandim, men sizni xafa qilgandim deb o'yladim. Kelmaysiz deb o'ylagandim. Qamalaman deb hozir o'ylagandim desam, bolam, sen qamalsam men o'lib qolaman-ku. Endi jahl ustiga nimalar demaydi odam deb quchoqlab shu bilan yarashdik dadam bilan. Keyin shu 3 kun o'tdi oradan. To'yga tayyorgarlik ko'rib yotibmiz. Tergovchi yana bir kelib keting deb chaqirdi. Shu bilan sudga kirgizib, ehtiyot choramni qamoqga o'zgartirib berdi. Men qamoq nimaligini bilmayman, qo'rquv bosdi. Baribir 21-yil karantinni ta'siri bor edi. Turmalarda uchrashuv, advokatlarga ruxsatlar yo'q edi.
Şu bilen 5 oy kalıp gittim. Hiç kanaka hat haber yok. Kıynaldım. Kudumur triklay odam yön yotkandek bölerken eşe vaxtta. Kiyin en töyünüme böldük bilmeyim ben için her sene. Şu otamın otası ölgende köz yoşunu körmegendim ben. Brom Mart'ta körmegendim ben. Turmaga uçaşurga kel yoktu dedim. Yığla yoktular da. Erkek kişi yığlası boş kaçı bölerken odam da. Dadacan yığlamayın dedim. Dadangiz öldü yığlamadı isko desem. Agar bolam farzan şirin narsayken. Dip köz yoşunu özgüyem tohtak otta olmagan. Şu vaxta kiyin kim bilen geldiniz desem. Orzu kiyolumda ismeyinde Orzu de. Orzu Murat bilen geldim dedim. Şimdi ular barbar menge rozulik bergeni bilen gaplaşmazdılar ekolları. Şu vaxta ozu kıradı dedim. Toyğrısını aytsam şu vaxta man şu kamalganım sababı ekoloları yaraşkanını eşitip man şükür kıyamam. Xoliya mana kamalıp man ekoloları yaraştı. Ben asam bir mur yaraşmasından noruzu böp yurasılar da nima şükür kıldım. Ki hay kırıştı, gaplaştım. Anca odam yengil bölerken. Şu vaxta dadam aytı ki menge uçuruşuğa kegeneğe tergov tugayırken vaxta man şu orzu uçun. Dadam kızım şu boşumda oyuğunge koyay, ben seni düşünmegen eken ben. Seni kıynagen eken ben. Endi farzandını azopka körü yaptı, cide olma yaptı da o da. Yok yok buna kadar demen dedim. Çıksan hamazı yakışı böyledi. Hazır ki o vingem kegen kırıtışmadı, lakin taş karadı dedi. Kiyin maylisi sık bemen dedim. Köngüllerini kolumdan kegenci kötarışka hareket kıldık. Endi gul gul yonib oq libosda baxt qasriga qadam qo'yish bu qizning ham dunyodagi eng buyuk orzu niyatlari edi. Lekin shu baxtdan ham boylik ustunlik qildimikan? Yoki bu peshonaga yozilgan qismatning bir sinovimi? Buni hattoki uning o'zi ham sezmay qoldi. Кейин тергөөнү жапышкап борду. Борсом агар уканы ям камап коюшкан уже. Бүт өзүм эдим да ума. Акамны, уканы уже камап койгон навбаты менен. Охурга барып, ордан 7 ой өтүп, дадамны ям алды, лекин дадамны алган вактыга чыдай алмадым да. Бүтүн ошо вакыт вижданын айнан нима азоп берип кыйнап ташлады. Орогодан 1 жыл өттү. Анча уже yığısıgılarını yığıp, sal özümüzünü uçlap olurduk. Cabırlanım için son sanoğu yok, okuru körünmeydi. Halk köp, sürket yoktu. Şimdi sütgeçe yakışı idi, Kiyov tomonamda. Hat yozası, kelastı, haması yakışı. Kim? Ha yakışı iken, kutarken, dadamga borup, kazam içken, uyga borup. Oçukta böganlar idi. A kızın sırok olsaçı, kamal saçı. Nima bo'lsa ham Malikaning nimasi yo'q. U jinoyat qiladigan ish qilmagan. Mashinalarni qaytarib beradi davlat. Hech narsa qilmaydi deb gapirgan. Keyin dadam ham aytdilar, qasam ichdi. Ha men ham shunday bo'lib qoladi deb. To's sirok o'g'unimcha shunaqa edi-da. Endi sirok oldim, bilmadim. Ular ham kino tugadi deb o'ylashdimi, boshqa deb o'ylashdimi. Uni o'zi ham ishxonamga aloqasi bo'lgan. Opasini ham aloqasi bo'lgan. Lekin men polni oxirigacha ishni indamadim, gapirmadim. Keyin xat yozibdi. Xatga men meni qo'limda emas, onam biladi. Men ularga nima deya olmayman deb chiroyli qilib tushuntirgandi. Keyin hay nima deyman? Odam şunda gözümde dadamın yığlaganları, menge gapırgan gapları geldi de indi dedim, dadam şu bolanı da menden huzur sorab yığladı mı dedim. Endi meni köngülümde kötarış uçun, endi bilmeyim anı otam nima uçun. Dadam juda ham cahıl doğru insandı. Kerak bosa meni urganlaram şu bolaga bermaslik uçun. Lekin u bola yo yakşı böledi dese, men hay yakşı böledi de kuraşganmiz. Demek işon gelmiz. İşon gelmandı. İşonç bu, sen unga o'zingdek ishongan, ko'nglingdan joy olgan insonga bo'lgan mehrdir. Seni sen o'ylagandan ham yaxshiroq biladigan
va qadrlay oladigan insongina bu mas'uliyatga munosib. Ammo har doim ham ota-onadan boshqa har kim ham buni uddasidan chiqavermas ekan. Hatto sevgan insonimiz ham. Mana shu ishxonani ham o'sha bola ochaylik, yaxshi bo'ladi. O'qilaylik, yaxshi bo'ladi deganda. Lekin chetda turdi o'zlari. Hozir Navaga qochib ketgan. Cheriz Meksika, Amerikaga qochib ketgan. Opasini ham. Endi to'g'risi men nima qildim mana bu gaplardan keyin ular ham qonunni tushunmagan, men ham to'qamalmasam tushunmasdim. Keyin apellyatsiyaga уже opasini ham qo'shib yozdim. Çünkü ota-onam. Endi çıksam agar hakikaten odam zotki ota-onasidan aziz narsa yok eken aslida tashkil uchun meni otam emas, o'sha bola bo'lish kerak-da. Kasatsiya yozib, hammasini boshdan qilib, kim haqqoni shu jinoyatga nima qilgan, hammasi javob berishni xohlayman. Otamga, ukamga ularni jinoyatga aloqasi yo'q. Ularni oqlab, hukmni olib berishni xohlayman. To'g'ri, qizlar ishonishadi. Lekin 180 milliard hasilni sutmamasdan. To'g'ri, bu uni ham ayblolmayman. Lekin men 18 yoshda bilganman, birov o'lsa mana shu ishni qil, yaxshi bo'ladi deb bu yerni zaharlamasa inson shu ishni qilmaydi. Yana sevgan odamingiz o'zi ham shu xuddi shunaqa ishxonani ochgan, dokumentlari bor. O'zimnikini lekin to'xtatdi-yu, menikini davom ettiramiz zo'r bo'ladi. Davom ettiramiz zo'r bo'ladi. Davom ettirdim. Qo'limdan kelgancha qildim. Ishxonam juda kattalashib ketdi, ishchilar kimni chiyusta odamlarni mashin bilan ta'minladim. Lekin men bilmagan ekanki, men o'sha mashinni mana bu boshqa pechat bilan urib bersam, bu jinoyat deganida. Hech kim bilib baribir jinoyat qilmasa kerak deb o'ylayman. Yuristi yo'q edimi? Yuristni keyinchalik oldik. U kishi amakim bo'ladi. Hozir u kishi ham jazo muddatini o'tayapti. U kishini ham qamoqqa olishdi. Qachon his qildingiz shu narsalarni? Shu noto'g'ri degani, o'sha narsa boshidan qo'ygan qadam emas. Men butunlay xato qilganimni уже apellyatsiya hukmini olganimdan keyin, ayniqsa kelyapman poyezdda, kirib kelyapman, dadam bilan kelishimni bilmasdim-da, shu panjara ostida dadamning ovozi chiqdi-da, qidiryapman. Dadajon. Oxirgi ko'rganim shu qafas ortida dadam quchoqlab. En ko'p sog'inadigan insonim ham dadam. Bu dunyoda pul topishdan ham, nafsga erk berishdan ham ortiqroq bir baxt bor. Bu ozodlikning toza havosi. Bu tinch va xotirjam oila bag'rida yashash. Va xolanki, buning qadriga yetish uchun xato qilish shart emas. Shifokor bo'lib elning koriga yarash. Bir insonni hayotga qaytarishdek jiddiy vazifani uddasidan chiqish. Dardiga davo izlab, unga muhtoj bo'lgan bemorlarga qolaversa, jamiyatga kerak insonligingni his qilib yashash ham aslida baxt. Bu ishni qilma desa, agar men dadamni yomon ko'rgan. Menga nima bilmayman, erkinlik bermayapti degan ma'lum. Endi baribir strogi bo'lgan dadam juda ham. Lekin afsuski dadamning har bir aytgan gapi to'g'ri ekan. Men o'zim bilaman deb kelgan joyim shu yer bo'ldi. Lekin meni qilgan xatoim orqasiga otam, ukam, amakim, akam shu yerda. Onangiz kelib turadi. Ona hollari qat kelganda. Yaxshi. Nima qilib gaplashasiz onangiz bilan? Shu dadamni ukamni oldilariga borib keladilar. Shularni gapini. Onajon, ayt. Senga nima deb dalda beray? Ko'z yoshlaringni nima bilan artay? Sening ahvolingni bir tasavvur qilib ko'rmoq bo'ldim. Ammo butun vujudim titradi. Turmush o'rtog'ing,
ikki nafar ozodlikdan mahrum bo'lgan bolalaring. Ustiga ularning biri bor yo'g'i 20 yoshli qiz bola. Bu isnodni, bu dardni ko'tarishing uchun senda qanchalik jasorat, qanchalik sabr bo'lish kerak. Dard nimaligini sening o'rningda bo'lib his qilmoqlikning o'zi qanchalar og'ir. Hozir yangam bor opamdan ortiq tog'im bilan ayamni nimasiga turibdi, tog'dek. Ular baribir jigarlarda, jigardan boshqasi baribir begona ekan. Şey, jigarlar tursun yoki undan ortiq masalan onangizda ham onalar yonida turgan taqdirda ham ikkita farzand turmush o'rtoq yo'qligini o'zi fojiada endi yiqitdi lekin u kishi ham o'zlarini qo'lga olib yana bizni ortimizdan kelyaptilar shuga ham oson emas. Endi muhabbat haqida fikringizni ayting, Malika. Muhabbat. Ishondim, 7 yil kam vaqtmasda to'yimiz bo'lish kerak edi. Yana qamalganimdan keyin dadam kelib aytibdi, kelib uzr so'radi. Birga kelish yo'qdi. Men Xudoga shukr dedim. Qamalgan ekanman, mana nimasiz shu ekan, yarashdilar desam agar. Ko'ringchi, mana shu sud hukmi o'qilguncha u bir xil tutdi oilasi bilan-da. Lekin sud hukmidan keyin ishoning 380 gradusga boshqa xil gap kelyapti de. Bu odamga reski udar bo'larkanda boshqacha. Xuddi shu sudni poylab o'tirgandikda. Shuning uchun sabr qilyapman. Men nima bo'lsa ham ota-onamni tanladim. Otamni tanladim. Otamni oqlov hukmini berib, kim haqiqiy tashkilotchi bo'lsa, shuni javob berishini xohlayman. Qonun oldida ham, Alloh oldida ham otam menga uzr so'rovdi shu bolani de. O'sha nimaga aytdilar ki men senga yo'q deganimga sen mendan xafa bo'lgansan. Bu bolaning ko'rinishidan seni boshingga og'ir ish tursa agar bu qochib ketadigan nimalardan turga kiradi. Men shunga o'xshatganim uchun men qarshilik bildirganman dedilar. Lekin xato qilgan ekanman deb aytdilar-da. Hozir men otamni oqlashim uchun barcha haqiqatni qonuniy ochib bermasam agar otam ham ukam ham ular shu tashkilotchi jinoyatchi bo'lib qoladilar qonun oldida. Xalqni ko'z oldida. Sud jarayonida bu alohida nima qilinmadi o'sha? Apellyatsiya nimasida ko'rib chiqildi. Alohida ajrim berildi. Alohida material tariqasida prokuraturaga ko'rish uchun jo'natildi. Lekin bu orada уже через Мексика orqali boshqa davlatga borganligi uchib ketgan. Mana shu yerda o'zingizga qilgan xulosangiz. Shu endi tadbirkorlikda ham avval qonuniy maslahat olib yuridik maslahat bilan ishlash kerak. Kelajakda faqat o'qishimni nima qilib shu oliy toifali shifokor bo'lib ota-onamni aytganlarini qina qilib yuzlarini yorug' qilib yurish maqsadim. Qora manzillarda o'tayotgan oppoq umrning bir muddati guldek nozik nomga tomchilayotgan qora dog'lar bir kun kelib ehtimol baxt yomg'irida yuvilib ketar. Ammo qiz nomus, singil or bo'lgan akalar, ukalar va otalar qalbida bu xotiralar isyon qilmasmikan? Bir ojizaning panjara ortida o'tayotgan hayoti, ishongan insonlari tomonidan qadrlanmagan sevgisi, toptalgan shani haqida yana ne deyishni bilmay ojiz qoldik. Lekin nima bo'lganda ham, kim adashganda ham va hattoki kimlar bunga sabab bo'lganda ham qonun barcha uchun barobar va uning oldida hamma birdek javob beradi.